Yetarli malakaga ega bo'lgan haydovchi borki, yo'lning holati, ishoralarini doimo e'tiborga oladi. Biroq, endigina voyaga yetib, rul boshqaruviga o'tirganlar doimo manzilga shoshadilar. Natijada esa shu yaqinlog'idan Nurvato markaziga harakatlanayotgan Nexia rusumli avtomobili yo'ldan chiqib ketib, yo'l chekasida ag'darilib, yo'l transport sodir qilgan. Natijada Nexia rusumli avtomobil salonida 2 nafar oldi qismi o'tirgan fuqarolar voqea joyida vafot etgan. Voqea joyiga yetib kelgan guruh yo'l transport hodisasining sabablarini o'rganishga kirishdi. Avtomobil yo'ldagi barcha yo'l jihozlari bilan jihozlangan, yo'naltiruv usunchalari o'rnatilgan, yotiq chiziqlar chizilgan. Ushbu yo'l transport hodisasi haqida Nurvato tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi katta inspektori Murodulla Jo'rayev shunday deydi. Ushbu sodir etilgan joyda yo'l qoplamasida hech qanday kamchiliklar mavjud emas. Yo'l chiziqlari hamda yo'l belgilari to'liq o'rnatilgan bo'lib, 2020 yil bahori ko'rik mavsumi o'tkazilgan. Ko'rik natijalariga ko'ra tegishli mutasaddi tashkilotlarga taqdimnomalar kamchiliklar yuzasidan berilgan. Mazkur holat yuzasidan Nurvato tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda.